Men turobi va Barno Hidoyatovna 1964 yilda tug'ilganman. Toshkent shahar Shayxontohur tuman, Komolon ko'cha 3-chi proyezd Ahmad Polvon 5-chi uyda yashayman. 2 nafar farzandim bor. Kelasi o'g'il. Mani xo'jayinim turob Baxtiyor Ixlosovich 2000-chi yilda 159 statya bilan qamalganlar. Endi o'sha paytda hamma guruh-guruh shu xizib kirib ketganda mani xo'jayinim adashib kirganlar bu yo'lga. 2000-chi yilda shu sud bo'lib 15 yilga ozodlikdan mahrum etildilar. 15 yil o'tgandan 15 yil срок tugaganda menga 5 oy qolganda tugashiga xat keldi RUVD'dan. Shunaqa tez kunda ozodlikka chiqadi degan shu 2015 yilda aprel oyida. Xursand bo'lib kutib o'tirsam yana jinoiy ish qo'zg'ab 221 statya berib 3 yil 10 kunga yana qamoq jazosi belgilashdi. Bizi borma degan sudga bizani chaqirmadi ham bildirmay qamavardi. Unga ham sabr qilib mana 18 yil o'tdi shunga ham. 18 yil hech qayerga chiqmadim, hech qayerga yozmadim. Mana prezidentimiz yangi bo'lib Mirziyoyev yangi qarorlar chiqarganlardan keyin mani xo'jayinim ham fikrlari o'zgarib mana 1 yildan oshdi, tavba qildilar, yoshlari ham katta bo'lib qoldi, kechirim so'radilar, pushaymonlik bildirdilar. 2018 yil yanvar oyida man Guinga chiqqanimda 26 martda ozodlikka chiqadi ering deb aytishdi. Xursand bo'ldim, fevral oyida chiqdim, yana shu javob oldim, xursand bo'lib keldim. Yana ishonch hosil qilish uchun 23 mart kuni yana chiqdim Guinga. Chiqdim 26 mart kuni uyingda o'tir, keladi ering, ozodlikka chiqadi, yoshi ham katta, chiqadi deb aytishdi. Xursand bo'lib keldim. Bolalarim remontla qilishdi hovlilarni. 26 mart kuni shu zalga joy qilib kutib o'tirsam, Navoiy viloyat sudidan xat keldi, hayron bo'ldim man. Nima xat bo'lishi mumkin, o'zlari kelishlari kerak edi dedim de. Hali xatni ochib o'qisam, Turob Baxtiyor Ixlosov ustidan jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda 46-chi o'sha Navoiy viloyatining 46-chi muassasasini hibsxonasida saqlanmoqda degan mazmunda xat keldi. Man shokka tushib qoldim, mazam bo'lmay yotib qoldim man. O'sha kutib turgan odamim ustidan yana jinoiy ish qo'zg'atilgan. Man tushkunlikka tushib qoldim o'sha kuni. Keyin sraz o'sha xat tagida nima bor ekan, telefon nomer bor ekan, qisam tergovchi Jasur ekan, familiyasini bilmayman hozir. O'shanga qiluvdim, keling, man sizga tushuntirib beraman deb shunaqa dedi. O'zi bormoqchi bo'ldim, Navoiyga ertaga o'taman dedim. Advokat olib bordim o'tga. Xullas, mana hozir sudlari bo'lib, advokatim asos qoldirmadi qamashga dedim. Pushaymonlik bildirayotirim. O'zim hamma sudda qatnashdim o'sha yerda. Hamma sudlariga bordim. Har sudlarida janob sudya, mani afv etinglar, man pushaymonman. Prezidentimizni mana tashabbuslari bilan man fikrim juda o'zgardi. Yoshimni inobatga olinglar, 62 yoshman, 6 ta nabiram, 2 ta farzandim bor. Man fikrim o'zgardi, pushaymonman. Yana man chiqsam davlatimga 3-4 yil xizmat qilib beraman. Qurilishda ishlaganman, prorab bo'lib ishlaganman deb rosa gapirdilar. Men Xudo xohlasa chiqarib yuboradi, Xudo xohlasa chiqarib yuboradi deb o'tirsam, oxirgi sudda bizga bildirmay shuncha gap, shuncha advokatim yugur yugur, shuncha borganimizni ham inobatga olmay 7 yilu 7 kunga zakriti sud qilib o'tkazib yuborgan. Bularni maqsadi bilmayman nima bu. Masalan, prezidentimizni bular siyosatiga qarshi chiqishyapti bu qamayotganlar. Misol uchun chiqarib yuborish kerak edi mani xo'jayinim. Shu sud zalidan chiqib ketadigan odamni bularga nima mansab, nima bulardan foyda bu qari odamni qamash, man tushunmayapman. Bularga mansab kerakmi yoki prezidentga mana shunaqa qilib yaxshi ko'rinishmoqchimi? Bir odamni umriga zavol bo'layotganini o'zi bilyaptimikin bular? Man 18 yil bu kichkina sroka emas bu. 18 yil qatnadim. 18 yil hech kimga lom mim deganim yo'q.